Assalomu alaykum. O'zbek milliy san'atining aziz ixlosmandlari, büyük taqdirlar ko'rsatuvi yana xonadoningiz mehmoni. Azizlar, bugungi ko'rsatuvimizni SSSR xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti, Qirg'iziston Respublikasi Akademiyasining faxriy akademigi, O'zbekiston teatrlar arboblari uyushmasining raisi, ustoz san'atkor Yoqub Ahmedovning hayoti va ijodiga bag'ishladik. Ustoz, xush kelibsiz. Xushot bo'ling, rahmat, rahmat. Ustoz, albatta sizi bir hayotingiz, ijodingiz bilan juda ko'p ixlosmandlari, san'at shaydolari qiziqishadi. Shu birinchi suhbatimizni mana shu san'atga kirib kelishidan boshlasak, ustoz. Vodiyligman. Namangandanman. Namangan Alisher Navoiy nomidagi teatrga birinchi qadam qo'yishim 1949-yilda bo'lgan. Biz o'quvchi mahallamizda ikkita O'zbekiston xalq artistlari yashashardi. O'sha teatrda bir yoshlar to'g'risida g'unchalar degan spektakl qo'yishmoqchi bo'lganda shu insonlar bizi bolalarni teatrga olib borishgan. Bolalar sahnasi bor ekan. Shunda 49-yil 11 yoshimda birinchi marotaba sahnaga qadam qo'ydim. Va o'sha orzu, havas, shu qadam meni mana 49-yil bo'lsa, hozir 60 yildan oshiq orzu, havas, intilish, xizmat, san'atni yaxshi ko'rish mana hozirgacha davom etyapti. Milliy teatr artistiman. Mana 60 yildan ziyod milliy teatr artistiman. Birinchi qadam Namangan teatridan boshlangan. Qachon shu teatrga kirmayin? Eng avvalo sahnaga qadam qo'yishdan boshlayman. Sahna artist uchun muqaddas. Ilohiy. Seni sen qiladigan ham, yo'q qiladigan ham, bor qiladigan ham, mashhur qiladigan ham mana shu sahna. Hariga sadoqat, vafo. Sahnaga hech qachon to'ppa-to'g'ri 10-chi sinfni tugallab 1956-yilda Toshkent teatr va rassomchilik oliygohiga o'qishga keldim. Bizi domlamiz shu teatrning bosh rejissori edilar. Domla o'zlari teatrga spektakl qo'yganlarida bizlarni ham doimo shu spektaklga taklif etardilar va biz ommaviy sahnalarda qatnashardik. O'sha 1956-yildan boshlab biz milliy teatrni ommaviy sahnalarda chiqa boshladik va orzu havas mana shu teatrda meni olib qoldi. 60 yildan ziyod mana shu teatr artistiman. SSSR xalq artisti. SSSR davlat mukofoti sovrindori. O'zbekiston xalq artisti. Bugungi kunda shu O'zbekiston teatr arboblar uyushmasining raisi ustoz Yoqub Ahmedov haqida juda ko'p va xub gapirish mumkin. 50 yildan oshdi tanishganimizga. O'sha Furqat filmi chiqqanda voy zo'r aktyor ekan deb o'sha bolaligimizda havas qilgan edik. Endi hozir mana qarang, birga ishlab, birga ijod qilyapmiz. Yoqub akamni
oynayan rolleri, halkımızı kalbiden joyiga egallagan, o teatrda bo'lsin, kinoda bo'lsin, televiziyada bo'lsin. Bitta so'z bilan ustoz. Endi haligi SSR xalq qarshisida atilabdan aytdim, bu o'sha SSR tugatchidan oldin eng so'nggi ana shu unvonga erishgan aktyorlardan, ustozlardan. Yana bir narsani aytishim mumkin, Alla Pugachova bilan birga ikkalovligiga shu nima chiqqan, shu unvon chiqqan bir kunda. Va ertasiga SSR parchalanib ketgan. Buni ham bilib qo'yish kerak deb o'ylayman. Shuning uchun gohida shu so'zni aytgani ko'pchilik sal imanib turadi, cho'chib turadi, SSR eslash kerak emas deb. Yo'q, bu ustozni qilgan mehnatini samarasi baribir. Bu tarix. Shuning uchun mana shunaqangi ko'rsatuvlarda bu narsani eslatib turishimiz meni fikrimcha bu joizdir. Shuning uchun hamda o'sha SSR davrida davlat mukofoti sovrindori bo'lish ham hammaga nasib etgan emas. Ustoz san'atkor xalqimizni dilidan, tilidan joy olgan xalqimiz bugungi kungacha ardoqlab kelayotgan qolaversa jamoani iymondan joy olgan o'sha 20 yillik teatrga rahbar bo'lgan bo'lsa, direktor bo'lgan bo'lsa, shu 20 yil Bombayda hech kim dilini og'ri kelamas. Yoqpagana oldiga kirgan odam darob bilardiki, ha, bu odam nima maqsadda keladi? Nima uchun keladi? Bu aktyorni dilidan nima o'tadi? Munofiqlikmi, riyokorlikmi? Hammasini bilardi. Fikringiz qisqa va ravon ifoda eting deb katta harflar bilan stol tepasiga yozib qo'ygan. Yoqub aka bilan birinchi rolim teatrda kelgan birinchi rolim Yoqub Ahmedov bilan bo'lgan. Juda ko'p rollar ijro etdim. Juda ko'p yillar davomida Yoqub akam bilan yonma-yon 50 yilga yaqin ishladik. Aktyor sifatida xalqimiz biladi bu insonni, lekin inson sifatida kamdan-kam insonlar biladi. Yoqub akam shaxsan men uchun dunyodagi eng oliy janob. Menimcha xalqimiz uchun ham shunaqa mehribon odam. 25 yildan ortiq teatr rahbari bo'lgan bo'lsalar, birorta odamni burnini qonatmagan inson. Hammani eshitardilar. Ikkita teatr juda katta jamoa, 200 tadan ortiq odam, 60 tadan ortiq aktyorlar. Albatta muammolar chiqardi. Ikkalasini ham chaqirib, ikkalasini ham eshitardilar. Va mana shu masalan albatta hal qilardilar. Juda bo'lmasa qani ikkalalaring jo'nalaring. Ikkinchi ko'rmay. Agar deyar bixir desa, ikkalaringni qaydayman degan kunlar ham bo'lgan. Shunchalik odamlarni bilardilar. Har bittamizni xuddi otamizdek bo'lganlar. Har bir odamga bir qiyin davrlar bo'ldi. Har bir aktyorga qarz so'rasa, o'zlarining yonidan pul bergan inson va hech qachon qaytarib berasan degan inson emas. Ko'plar qaytarib ham bermaganlarni ham eshitgan biz. Lekin biror marta gapirmaganlar. Xuddi kimda uyda qinma qiyinch kamchilik bo'lsa, nima qiyinchilik bo'lsa, albatta bilardilar, albatta yordam berardilar. Bu har kim ham rahbar bu ishni qilmaydi. Ayniqsa o'sha qiyin davrlar, paytlar edi. Oyligimiz oylikka yetmasdi Jamshid akam bilan ham biz ham ko'proq qarz olishga majbur bo'lardik. Ha, hech bir kerak deb turardilar. O'ki, so, mana bu bor. Mashaqa go'yoki qo'pol qarashlardan hamma qo'rqardi, lekin aslida shunaqangi bir yumshoq, shunaqangi bir mehr daryo insonlar Yoqub akamlar. Juda ham otamdek ko'raman Yoqub akam. Yesing o'zingdami yigit? O'zimda. Siz meni majbur etdingiz. Va düşmanlarimga yo'lni katta qilib, ochiq qilib, ochib berdingiz. Shundoqmi?
bundoq bo'lsam, bizni kechir o'g'lim. Kechir. Ota, men sizni aybdor qilishga va gunohingizdan o'tishga qodir emasman. Xom sut emgan bandalarmiz, bolam. Yoqub aka, albatta siz bilan ko'rishgan odam bobokalonimiz ulug' shoir Alisher Navoiy siymosi ko'z oldimizda namoyon bo'ladi. Mana shu Alisher Navoiy spektakliga mana shu sizni taklif qilinganingiz va mana shu rol haqida ham bir gapirib bersangiz. Men o'zimni mayli bu maqtanish emasmi, omadli, baxtli aktyorlardan biri deb sanayman. Albatta ustoz. Hazrat Alisher Navoiy obrazini sahnaga, televizorda yaratish bu hamma arslarga ham nasib etmaydi. Davlat arbobi oqilligu adolatni shior qilsalar, ulusni parvarish etsalar, hayot bo'stonini yashnatmoq mumkin. G'oyat go'zal niyat, g'oyat go'zal fikr. Lekin bu shaharda mansabdorlar toifasini ulusga jabr zulm qilmog'i odat an'ana holiga kirib qolgan kim? Buni shamshir bilan ham kesib quritmoq mushkuldir Alisher. Har yerda jabr zulm bunyodin buzmoq kerak. Zolimlar bilan murosada bo'lmoq adolatdan bo'lmas. Odil podshoh Haq taolodan xaloyiqqa rahmatdir va elga mujibi amniyatu rohatdir. Bali. O'sha yillari Maqsud Yunusov Alisher Navoiy ko'p seriyali filmni kirib spektaklni olishga qaror qiladi. Juda ko'p aktyorlarni sinab ko'radilar. Ali baxtliman deganim, omadliman deganim meni shu Navoiy roliga badiiy kengash tasdiqlaydi. Alisher Navoiy o'zbekimning buyugi, ulug'i, betakrori, jahon tan olgan shoiri va birinchi marotaba o'zbek shoiriga haykal o'rnatiladi. Qarang. Bu baxt-ku. Baxt albatta. Baxt. Bu o'zbekni san'atini tan olish, o'zbekni adabiyotini tan olish emasmi? Albatta. Balki o'zbekni ulug'ligi, buyukligini tan olish emasmi? Albatta. Men ana shu Navoiy obrazini yaratdim va hozirgacha shu obraz orqali xalqni hurmatiga sazovor bo'ldim. Alisher Navoiy. Ey nasimi suv Ahvolim dilaromimga ayt. Zulfsim bul yuzi gul, sarvi gulandomimga ayt. Kom talxu boda zahru, ash gulgun bo'lganin, lal rangin, tabzi shehin, shu xud komimga ayt. Sheriyat masalasida Yoqub akam juda ham pishiq. Juda ham o'sha haligi vaznni biladigan. Har bitta she'r o'zining tagida bor vazni bo'ladi. Shuni biladigan o'sha she'rni aniq ayta biladigan ustozlardan. Aruz vazni juda ham qiyin vazn. Ko'pchilik hali o'qishadi aruz vaznida Hazrat Navoiyni o'sha g'azallarimni o'qishadi, buzib-buzib o'qishadi, faqat bir melodiyasi qoladi xolos. Bilasizmi, bitta yo'nalishda ketaveradi. Boshqa she'rni ham xuddi shunaqa o'qiydi. Boshqa lozinglarni ham shunaqa o'qiydi, lekin Yoqub akamda bu narsa yo'q. O'sha she'riyatga ixlosman insonlar Yoqub akamning aruz vaznini o'rgansa, bu vaznda juda ham puxta ijod qiladigan ustozlardan Yoqub akam. Yoqub aka baxtli aktyorlardan. Baxtli.
İnsan birinci halkını itibarıya çükürek, sanatkar. İkincisi muhabbetden cay alışkırık. Kegin itikaddan cay aladı. Şimdi aktörler bugün ki bir ömür işlep, halkı itibarıya çükmeyen aktörlerim var. Muhabbetden cay alışkırık, insanı bir ömür yetmiydi. İtikadeden kanakadır barmağı bulan sanavli sanatkarlar yine cay aladı. Yakup Egen birinci halkta itibarı geçişken uşa Furkat filmini oynayırken payetleri de hoş Fazıllah Hocaev'de Bukhara filmini spektakilde oynayan da itibarı geçişken kegin muhabbetiden joy olgan Maftun İman filmida, endi ko'p filmlarda o'ynagan, Hindiston filmlarida, Ukraina filmlarida, yoqmagan televizorda chiqqan har bir ma'ruzasida ma'no bor, mohiyat bor. Qaysi mavzuda gapirmasin, yoqmaga fikrini teran ifoda eta oladigan aktyorlardan biri. Jamshidakam kasal bo'lganlarda biz nechta spektaklni o'zimiz olib kelgan bo'lsak, Jamshidakam bilan har birini ishlaylar, imkoniyat beraman deganlar. Har biriga imkoniyat berdilar, har bir o'zimiz mustaqil tayyorlagan spektaklimizni chiqarishga yordam berganlar va doim ibrat qilardi. Mana sizlar yuribsizlar, rol so'rab, Jamshid bilan Gavhar o'zi olib keladi, o'zi o'ynayapti. Ko'ryapsizlarmi? O'rganinglar deb gapirardilar hamda. Har bir aktyorni imkoniyatlarini bilib, agarda kimdir tashabbus ko'rsatsa, hech qachon yo'q demasdilar. Hech qachon rahbar sifatida faqat qo'llab-quvvatlardilar. Va Jamshidakam kasal bo'lgan paytda chet elda yuribmiz. Telefon qilardilar har 3 kunda. "Ha, qadirdonlarim, qalaysizlar?" derdilar. "Nima kerak, nima yordam?" albatta so'rardilar. Mana shuni biz his qilardik. Jamshidakam 1,5 yildan ortiq yotdilaman. Bir kun ham ishlaganim yo'q. Bir og'iz Gavhar ishga chiqdi deganman. Inson emaslar. Yonida tur Gavhar. Yonlarda edim. Faqat Yoqub aka shu imkoniyatni yaratdilar. Bo'lmasa mumkin emas-ku. Odam ishlagandan keyin ishlash kerak. Eringiz kasalmi? Yaqinlaringiz kasalmi? Davlat ishi-ku bu. Lekin shuni ham tushundilar-da. Oxirgacha o'zlari xabar olardilar, o'zlari kelardilar. Nima kerak deb albatta xabar olardilar. Bu bilasizmi, hech qaysi so'z bilan, hech qaysi gap bilan buni qadrini ifodala olmaysiz, ayta olmaysiz. Mana harbiylarda bir gap bor. Generallikni havas qilmagan askar bu askar emas deyiladi. San'atda ham ustoz mana shuqa büyük simolarimiz mana bobomiz Alisher Navoiy obrazini, bobo ham shoir ham podshoh Zahiriddin Muhammad Bobur obrazlarini agar chet el dramaturglarga murojaat qilgan bo'lsa, mana Shakespeare'da Otello da yoki Gamletni o'ynashni havas qilmagan aktyor bo'lmasa kerak ustoz. Lekin mana o'zingiz hozir aytib o'tdingiz, mana shu ijodingiz davomida shu bobomiz Alisher Navoiyni obrazini o'ynash sizga nasib qildi. Yoqub aka bir kino olamiga ham o'tsak-da, birinchi shu suratga tushirgan film esingizda bormi? Qaysi filmda birinchi suratga tushgansiz? Bu 1958 yil. Shu O'zbekiston kino monografiyasida, O'zbek filmda Maftunning mana filmi ishga tushadi. Shu filmda kichkinagina bir obraz bor. E'lonni oldida turib o'qishadiki, shu filmga aktyorlar tanlanmoqda deb. Shunda birinchi 58 yilda kichkinagina epizod orqali men shu chiqqanman birinchi kino. Ha, yana olamga kirib kelish bo'lgan. Voy. Ne
Uçkun, hoş hem menden hem artı çıkar mı yine ha? Kud dersin uzdan, soçunu etmeysen mi? Amir kontuflu, olup taşım kikin de, uzunlu topa doğru konkurs kavur, marra seninki buna da. Önündeki ne halde, o amadın karan ki, Furkat filmi anladığım buldu. Furkat filmi gel, cüde kop aktörler teklif edildi. Şimdi elbette kinoda sınav degenlerse var. Proba diyeceğim, sınav buladı. Cüde kop aktörlerine sınav buluştu. Yine beni anladım ki 21 yaşar yiğit Furkat rolüge tasgar nedi. Ana o şey Furkat icadı, onun hayatı, onun maşakkatli işleri, o bunu halka tanıklığı, o şey payıttaki azablar çekişi ve yurttan çıkıp geçişi. Karen zamanımız ayrılığına karen. Şimdi şair, şimdi ulum insanını o yurtta da sığdıranmaz diye. O çağır hükümeti davrdaki o şey yurtta uluğluğu, büyüklüğünü kursatması gibi de. En uluğ insanlarını kandı olsa da bir kemsiz, bunlarını horlaş, bunlarını hürmet etmesizlik, bunların icadını halkı yetkazmasızlik, orkali bunlar mecbur buladı, Furkat yurtdan çıkıp geçiye. Fakat kim geldi şey davran ayırdı öz diyarından. Gamım köp, ey köngülsen, ey habersen. Bir habersen, ağız ağrımdın. Bu Furkat'tı o şey yurtdan çıkıp geçiye yazılan şeyleri buladı. Yoxub akamdan biz bir aka ukadaymiz. Juda ko'p safarlarga birga boramiz. Gastrollarda ham birga turar edik. Yoxub akam hayotga juda ham moslashadigan, xoslashadigan insonlardan. Keyin juda haligi insonlarga nisbatan mehri baland inson. Va juda sabrli inson. Endi bu hayotda ulardan o'rgangan narsalarim bu sabr. Gohida men tutaqib ketib qolaman, lekin Yoqub akam o'shanda ham har bir narsani ko'rib, bosiqlik bilan ustozlarga xos yechimini qiladi. Vaqt soat shunda aylanib keldiki, men o'sha teatrdan ketib, Qalqon studiyasiga badiiy rahbar bo'lganman. O'sha Shaytanat filmiga ham taklif qilganman. Rozilik berib şu filmde hem suratki düşkenler. Ondan sonra Qalqon studiyası tugatiladigan bo'ldi. O'sha paytda Yoqub aka O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrini direktor edilar. Joyinga qaytdilar. Keyin men yana teatrga qaytib keldim. O'sha 2012 yilda yana teatrga qaytdim. Orada endi nasıl 1998 yıl ketken bolsam, o'sha İçki İşler Vazirligini Birleşken Tahririyat Qarşıdagi Qalqon Studiyasının badiiy rahbari bo'lib ishladim. Lekin teatrdan hiç kaçan uzilgan emas. Men her haftada borib turardım, Yoqub akam bilan ko'rishib turardım, kollektiv bilan ko'rishib turardım. Mana endi vaqt soati kelib, qarang endi charxpalayni aylanishini. O paytda men Yoqub akamning qo'liga direktorligida aktyor bo'lib borganman. Hozir endi men Yoqub akam meni qo'limda aktyor bo'lib ishlayapti desam, bu men uchun faxr bo'ladi. Keyin shu 2014-yilda men Xonadon egasi degan badiiy film ana shunda bosh rolga Yoqub akamni taklif etdim. Rozilik berdilar. Juda yaxshi film, bosh qahramon rolini ijro etdilar. Endi sahnadagi, televideniyadagi birga o'ynagan rollarimiz juda ham bisyor. O'sha girdobda ham o'ynagan biz, keyin Ichkiyovda ham o'sha Yoqub akamni ham juda ko'p o'sha telespektakllarda, teleseriallarda birga rol o'ynaganmiz. Har gal u kishidan bir narsani o'rganishga harakat qilganman. Va bunda rol o'z birinchi
Avvalan bor odamgarchilik salom alay muomladan boshlandi. Keyin qolaversa mana bor gapni kassirizga aytdim. Bekorga bora bo'lib kelsiz. O'tkazib ber dedim, o'tkazib berasan-da. Meni kolxozimga panja orasidan qarashga uyalmaysanmi? Yana kimsan? Zarafakaday odamni kuyovsan, ha? Meni kechirasiz. Men siz bilan sizlashib gaplashyapman. Raisligingizni pesh qilganingizga keladigan bo'lsak, buning uchun yerda ishingiz emas, uyalganingiz ma'qulroq. Shunda kolxozni kalishga o'tkazib qo'yasiz-ku, tag'in gapingizni bermaysiz. Yo'q, bo'lganan haqiqatan ham iymoni butun. Hamma narsa erishdi. Aytadi, sen dunyo talashding, kuldi bu dunyo. Goh yo'ldan adashding, kuldi bu dunyo. Talashib, tortishib o'tding dunyodan, qah-qah urganicha qoldi bu dunyo. Banda, bandalik deb qo'ygani o'lim haq degani. Ana shu qisqa vaqt ichida insonning umri oqar daryo ekan, o'sha qisqa vaqt ichida mavj urib qirg'oqlarni buzib oqmadi yoqib aka. Daraxtlarni tomirigacha sug'urib oqmadi yoqib aka. Shunday mavj urdiki, o'sha ko'lmak bo'lsa shundan mol hol bahra oladi, qish bo'lsa bola chaqa yahmalay o'ynab maza qiladi. Birovga manfaati tekkan inson bu jannatli inson. Jannat. Birovga muruvvat qo'lini cho'zgan inson jannatli inson. Birovga muruvvat qo'lini cho'zgan, iymoni butun bir bandam bo'lsa, qiyomatgacha yotgan joyini nur bilan obod qilaman degan Allohning va'dalari bor. Yo'q, bekam mubolag'asiz mana shu narsalarga erishdi. Agar meni yordamim kerak bo'lsa, hech ham tortinmang. Bemalol aytavering, xo'p? Xo'p. Ana bu tajriba ishlaringiz qanday ketyapti? Biron natija chiqay deyaptimi? Domla hali ham o'sha eski fikrlarda turibdilar. Ilmiy ishdan ko'ra ko'proq ixtirochilikka berilib ketganmishman. Siz ratsionalizatorlik byurosida emas, fan dargohida 10, 20, 30, 40 yil avvalni ko'zlab ishlanadigan dargohda xizmat qilyapsiz dedilar. Umuman domla negadir qilayotgan ishimdan kuladilar. Yo'q, pakani yana bir ajoyib xislatlaridan bittasi xuda behudaga o'tirishni ham gapirmaydi. Gap kelganda kimdir savol bersa, unga aniq, ravshan javob bera oladigan inson. Fikri haqiqatdan ham teran. Mana hozir 84 ga chiqqan bo'lsa, ana shu 84 yoshda sahnada bunaqa qilib yurish, biz bilan birga mana Andijonga bordik, Namanganga bordik, Farg'onaga, mana Qo'qonga keldik, har kuni ikkitadan spektaklda parda oldiga chiqib o'zini fikrini bayon etyapti. Agar quloq solsangiz, hozirgi aytgan fikri keyingi spektaklda parda oldida gapirgan ma'ruzasiga to'g'ri kelmaydi. Har xil. Jonim. Qo'zichog'im. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Rahmat ana, rahmat. Senga baxt, saodat tilayman. Rahmat. Qarang janob. O'g'lim 46 yoshga to'libdi-yu, meni nazarimda hali ham xuddi go'day bo'ladi. Xuddi kechagina tovarichiga solib mag'allatib ko'mitirayotgan. Tabriklayman. Rahmat. Bilasizmi, unutmaganingizni qarang, oyi. Bilasizmi, meni hozircha vaqtim yo'q, bo'lmasa siz bilan jon joddan nima saqlagani borgan bo'lardi. Yana qanday xursand. Rahmat. Kechirsin, hech kim yo'q. Oyi, qani ketdik. Rahmat. Hammamiz mana barchasi shu kino teatridagi sizning ixlosmandlaringiz, shogirdlaringiz
yana bir rolingizga juda ham bir havas bilan qaraymiz. Bu Hindiston bilan qo'shma suratga olingan Ali Bobo va 40 qaroqchi filmi haqida ham gapirib bersangiz. Ali Bobo va 40 qaroqchi. Bu O'zbekistonni Hindiston bilan birgalikda qo'shma filmi bo'lgan. Va shu filmda men Ali Boboni akasi rolini ijro etganman va Hindiston bilan birga olingan juda ko'p mashhur hind aktyorlari shu filmda ishtirok etishgan. Bu film Latif Fayziyev tomonidan olingan. Juda ko'p syomkalar o'zimizda Toshkentda bo'ldi va biz Hindistonga ham bordik. Ana o'sha yerda ham syomkalarimiz Bombay shahrida davom etdi. Va bir narsani ta'kidlashim kerakki, Hindiston aktyorlari bilan birga o'ynaganimizda ular bu yana aytaman, o'zini ulug'lash maqtash emas. Ular biz aktyorlar bilan o'ynagandan nihoyatda xursand edilar. Ular baho berishdi. O'zimizga aytishki, o'zbek aktyorlari hech qanday dunyoning mashhur aktyorlaridan qolishmas ekan. Bu filmda Sanat Divanov, Navraqimov, Razak Hamrayev, o'zbekimning eng yuksak, büyük aktyorlari ishtirok etishgan va yuksak baho olingan bu film. Mana o'sha filmni suratga olish jarayonida masalan Hindistonning mashhur aktyorlari mana Dhara Mendra, Hema Malini shular bilan bir o'sha rol jarayonida sizlarga bir muloqot qilish uchun tarjimon bo'lganmi yo qana bo'lgan bu? Ular hind tilida, sizlar o'zbek tilida. Avval bir epizod deyiladi, bir sahnani syomka qilishdan oldin endi biz o'zbek tilida gaplashamiz. Ular hind tilida yoki ingliz tilida. Repetitsiya qilib olardik. Kechqurun yig'ilib, o'sha bizga qo'limizga gapiradigan gaplarimizni berishardi va o'tirib, o'sha aktyorlar bilan birga mashq qilib olardik. Hammasi mashq qilib olardik. Shuning uchun ham film ular o'zining tilida gaplashsa, biz o'zimizning tilida gaplashdik va keyin endi film o'zini jarayonlari bor. Uni keyin qaytadan bir ovoz beriladi. Bu ovozlar keyin yozib olinadi. Bir esimdan chiqib edi. Hema Malini. Sahnamiz bor edi. Men ataylab shu birga bo'ladigan sahnamizda hind tilini o'rganib oldim. Hind tilini o'rganib, haligi ular kutmaganda. Ular kutmagan. Shunday sahnamizda gaplashayotganda men hind tilida haligi hayron bo'lib qoldim. Hayron bo'lib qoldim. Nima qilishini bilmaydi. Kulib yubordi. Syomkamiz to'xtadi. Qarang, mana ataylab bu hind tilini o'rganib birga hindcha gapirganimda juda hayron bo'lgan. Suratga olish jarayonida hattoki hind tili ham o'rganilgan. O'rganilgan. Sizday Dilbar xonim do'konimga qadam ranjida etganidan g'oyatda baxtiyorman. Ko'rinishingizga qaraganda siz bu yerlik emassiz. Buyuring xonim, xizmatingizga muntazirman. Menga suv meshlar kerak. Mesh deysizmi? Mana bunisi ma'qulmi? Bo'lmaydi. Kattaroqlar ham bor. Mana bular menga ma'qul. Narxini ayting. Oyim qiz. Sizga ularni tekinga berishga tayyorman. Mayli, irimiga 2 tangadan bera qoling. Juda qimmat ekan, boshqa do'kondan olaman. O'zingizni o'rintirmang. Boshqa do'konlar bo'mbosh huvillab yotibdi. Nima uchun? Chunki bizning o'lkalarga qaroqchilar xunrezlik qilib yotibdi. Savdo karvonlari Gulobodni chetlab o'tishyapti, oyim qiz. Buni allaqachon eshitganman. Bo'pti, 40 donasini olaman. Pulini sanab oling. Shart emas, xonim. Keyin ham beraveradingiz. Hozir hazil nima vurdi emas. Yoshlarni yaxshi ko'radi, ularga mehri baland. Keyin xalqni orasida ham o'zini juda tutishni biladi. Har doim qo'li ko'ksida, kattami kichikmi kirgan joyda assalomu alaykum deb kiradi. Xayrlashib chiqib ketadi. Men hayotda bu insondan juda ko'p narsani o'rganganman.
Ken Yoqub akam juda ham sport bilan ko'p shug'ullangan inson. Buni yaxshi bilaman. Shu o'sha gastrollarda ham birga turganimizda ertalab turib jismoniy tarbiya qilardi. Haliga chamadonning ichida giri bo'lardi, ikkita. İkide giri bo'lardi. Oldin bir 20 minut yarım soat skakalkada sakrardi. To'xtamasdan. Ana undan shug'ullanardi. Shuning uchun haliga jismoniy tarafdan shu yoshga kirsa ham juda ham baquvvat. Yoq faqat endi kechki endi aytish kerak. Ayollari muhabbat xondan ayrilgandan keyin sal o'zini tashavardi. Bo'lmasam Yoqub aka bugungi kungacha sport bilan shug'ullanib turadi. Bizning pastda zalimiz bor, sportchi zalimiz. Shu zalga Yoqub aka ikkalamizdan boshqa hech kim kelmasdi. O'shundan Yoqub akadan shu hislat menga o'tgan bugungi kungacha necha yil bo'lgan bo'lsa, har safar har kuni mana shunaqa bugun ham soat 4 da turganman, 6 gacha badan tarbiya qilaman. Har kuni bu Yoqub akadan menga o'tgan. Bo'lmasam buna qilib yurish bo'lmaydi biz yoshimizda. Shu aytamanki, yaxshi ham Yoqub aka bor ekan. O'sha paytda billa kelib billa shug'ullanardik. Haqiqatan ham baquvvat edi. Mandan avvalroq kelar edi. Bir kun shunday voqea bo'ldiki, 90 kiloni ko'taradi, shtangini yotib 90 kiloni 4-5 marta bir ko'taradi. Men 70-75 kilo ko'taraman. Yoqub aka dedim, ertaga men kechroq kelaman. Ertaga oshim bor dedi. Oshga boraman, to'nasini beraman, osh yemayman, kelaman dedi. Men ertaroq bordim. Borib o'zimni fizkulturalarimni qilib yotdimda shtangani shuni ko'targanimni bilaman. Men o'zi Yoqub aka chiqib ketganda o'sha 75 kilo qilib qo'yib qo'ygandim toshda. Shuni ko'tarishimni bilaman. Oh dedim. Endi ko'kragimga bir narsa qilib shtangani tushirdim. Qani endi u sekin-sekin ko'kragini ezdi, sekin-sekin qoringa tushirdimda shtangani bir tomondan, o'ng tomondan o'ptirib otib o'zimni bu yoqqa otvardim. O'tirib qoldim, aytdim. Keyin chiqqandan keyin Yoqub aka, siz keldingiz, ammo ertaroq kelib oshga ketuvdim dedi. Aytdim, kerak ekan siz toshni 75 kilo qilib qo'ymaysizmi dedim. Sal qoldi mani ezib qo'yishga deganmanda, shunda bilganmanki, uni faqat bir marta, 4-5 marta ko'tarardi. Mana shunga baquvvat edi. Hozir ham baquvvat, ko'z tegmasin. Aktyorlik davomida endi yana bir aktyorni qayrab turadigan tilini, san'atini, ijodini, maholatini qayrab turadigan bir san'at bor edi. Dublyaj san'ati. Shuncha ne hasratda topgan narsalarim hammasi qiya bo'lib ketdi. Usta magnitofon, usta kinokamera, chet elniki, usta portsigar oltindan yasalgan, kurtka zamshdan. Usta kurtka. Tag'im bular turmushda yuksak madaniyat unvoni olish uchun kurash olib borishayotganmish. Yoqub aka, biz mana bir shogirdlaringiz sifatida albatta havas bilan bir narsani yodga olamiz. Ustoz, siz büyük aktyorlar, ustozlarimiz Shukur Burxonov, Olim Xajayev, Abror Hidoyatov, Sora Ishonto'rayeva juda ham büyük darg'alar bilan bir sahnada o'ynash nasib qilgan. Va hozirgi kundagi men sizning yoningizda sahnada yoningizda o'ynayotgan aktyor aktrisalarga havas bilan qarayamiz. Mana o'sha ustozlar davri bilan hozirgi bizning davrimizni teatrlarda nima o'zgarishlar bor, ustoz? Avvalambor san'atga, teatr san'atiga bo'lgan bizni katta e'tibor quvontiradi.
muhtaram prezidentimizin tiyatr sanatiga bo'lgan, ayniqsa milliy tiyatrga bo'lgan e'tiborlari, g'amxo'rliklari tufayli hozir tiyatr sanati gullab yashnayapti va biz shu tiyatrda o'sha ustozlar an'anasini davom ettirishga harakat qilyapmiz. Aytib o'tdingiz, Olim Xo'jayev, Shukur Burxonov, Zaynab Sadriyeva, Ikroma Boltayeva, bular bir tog' aktyorlar edi-da. Biz sahnaning chetida o'tirib, yoshlar ularga havas bilan qarab o'tirardik-da. Ularning ishga munosabati, rolga munosabati, sahnaga chiqqandan keyin hech narsaga qaramasdan faqat rolni ijro etishi. Ba'zida hozir biz ba'zi yoshlar obrazga kirishni ishora. Men kuzatardim Shukur akam, Olim aka, Sora opa, Zaynab opa, Ikroma Boltayeva var. Bular sahnaga chiqishdan oldin avvalambor teatrga 2 soat, 3 soat oldin kelishardi. Va rollarini qaytarib, rollarini o'qib va sahnaga chiqishdan oldin hech narsa bilan mashg'ul bo'lishmasdim. 15-20 minut sahnaga chiqishdan oldin sahnaga chiqib o'tirishardim. Sahnaga chiqib o'tirib jim o'tirishardim. Biz ana shu darsni olganmizda. Ba'zida men yoshlarimizga hayron qaraman, shunday ko'chadan kelib, kiyimini yechib, teatr kiyimini kiyib sahnaga chiqishadi. Bunday qilish mumkin emas. Tomoshabin aqlli tomoshabin hamma narsani sezib turadi, hamma narsani bilib turadi. Mana bu aktyor obrazga kirmadi-yu, obrazni yaxshi ijro etmadi-yu degan gaplarni ham eshitganmizda. Shuning uchun biz o'sha ustozlarning ta'limini olib teatrga rol ijro etishdan oldin 2 soat oldin kelinadi, 3 soat oldin kelamiz, o'tiramiz, rolimizni qaytaramiz. Endi grim kostyumlar degan narsalar bor va sahnaga chiqib tomoshabinni ishontirish kerak edi. Tomoshabin ishonish kerak sanga. O'sha Alisher Navoiymi, Bobur Mirzomi, kim qanday rolni ijro etishidan qat'iy nazar shu rolga berilishing kerak. Shu rolga kirishing kerak va tomoshabinni ishontirishing kerak. Biz yoshlarga ana shu narsalarni o'rgatamizda. Agar biz siz bilan boshqa ko'risha olmasak, siz bilan uchrashganimdan juda xursandman. Men ham aytmoqchimanki, har ehtimolga qarshi agar boshqa ko'risha olmasak, men sen bilan faxrlanaman azizim, seni tanlaganimdan afsuslanmayman. Har soniya, har butun 52 yil ishon azizim. Har soniya, har daqiqa, har soat. Aman bo'l. Aman bo'l. Azizim. Aman bo'lgin. Aman bo'lgin azizim. Maqtovga yo'qman. Bu inson mukammal inson. Mukammal inson har taraflama. Nasıl har taraflama mukammal inson. Keyin juda bolajon insonlar. Men endi Ali Yoqub akam o'ynagan rollarini maqtab gapirmoqchi emasman. Hayotda u insondan ko'p o'rgangan narsalarimni aytmoqchiman. Shuning uchun namuna olsa bo'ladigan inson. Yoqub akam har jihatdan bag'ri keng. Ne ki gün
hatırası cüdeyen yakşı. Şimdi Ali Kursatuviler devamında Yakup Ekem'i icra etken rolleri hakkında köp ve köp yaparsınlar. Niçin ben muhlisler bilmeyen taraflarına aitmiş ki hareket kılıyıp ben. Lekin cüde çidemli insan. Bana hazır biz 83'ten açtılar. Ming ay umur kuruş arafasında durdular. Şu aprel ayda Yakup Ekem ming ay umur kuradı. Aprel ayı ki genedi. Nasıl mı bu? Hemen yem nasip etmiydi. Ben o zaman Allah'ta her daim sonra gelme. Ya Allah'ım, ming ay umur ver. Sonra gelme. Bana Yakup Ekem aprel ayında ming ay umur kuradı. Ne ki gün deblebeni yoktırmıydı. Bana 70'e kırdı, 60'e kırdı, 80'e kırdı, 75'e kırdı diken derselerini yoktırmıydı. Ona kalı, onlarının şali kuz kuz kılışı yoktırmıydı. Şu 80 yaşlıyım, indeme, sekin, ime cimede biz aydık ki, nekin manam aydım yanda siz min oy umur kurasız. Ana indi, albette halkı bir dasarhan yazıyılık. Şu hazır şu pandemiye devam etken bu ise, o şey nimelerine karab durup, şifakarlarını bergen maslahatiga karab durup, şu min aylığınızda elbette bir dasturxon yazıyılık. Dip hazır sekin kondurup bari yapmaz. Bu neselerine konuşu cüdeyem kıyın yok. 63 yaşında peygamber yaşımda da o şende bir dasturxon yazgeller. Umuman yoktırmaydılar buna kanarsalarını. Niçin? Bu özlerine has bugün hususiyetleri. Bu hem insaniyelik o şey. O da ne dedi? Kemterinliğinden dalalet verip duradı. Niçin? Yine bir tane sana aytaman. Yine umurumda yüzde katta vakıya bugünde şu uylengenimde Yakup Ekem'i gaz 21 Volga'sı bulardı. Gaz 21 Volga. Onu 00. Ana kelini o şey gaz 21'de apge gelmez. Ama sen o şey bayit diyen bu arada çaykeler, ziller yok. Hali ne deydi? İnsani kılıp gaz 21 maşinası da Yakup Ekem'i maşinası da kelini apge gelmez. Bu bir umur beni esimde koyan. Rahmetli umur yoldaşım yem esi de koyan. Karayın adası Yakup Ekem'i şu gaz 21 maşinası da kegenimiz bizge çünkü bana 40 yıldan köp bir umur kurdu geldi eslep durardı da rahmetli. Bu benim kalbimde koyanlarsa Yakup Ekem'deki yani bir tanesi benge cüddeyem yakadı. O da tertipli adam. Bana şu kanun koyduğu cüde rüaya kıladigen. İnsan. Hammagan bu narsa nasip etavermaydi. Çünkü yoshlarga aytaman, o'rganinglar Yakup Ekemdan. İşge bo'lgan munosabatni o'rganinglar. İnsonlarga bo'lgan munosabatni o'rganinglar. Sahnaga bo'lgan munosabatni o'rganinglar. O'zlari haligi o'sha kun tartibida ishga chaqirilmagan bo'lsalar ham kelaladi. Bir sahnani aylanib, o'zlari duolarini aytib sekin çıkıp yetediler. Bana bu narsayım bizge, yaşlarımızge uygut buluş gerek. Çünkü her bir yanda sahne bir ne deydi? Aldın tiyatrge barıp poklanıp kegin maçitge barayayın digen ibara var. Bilas mı? Nimege bu nakı değil de çünkü şu tiyatrge bargenden kegin mesela salbi rol icra etkenden onlar sana omaslikka insan hareket kıladı. Ve icabi rolle icra etken o şu personajge nispeten intiledi. Bu hem o şu insanlığı poklanışı. Şunu için şu ibara bugün. Aldın tiyatrge barıp poklanıp ama ondan sonra maçitge barış gereği. Yani deyip hep şu narsalarını hammasige Yakup Ekem rüaya kıladı. Ne ki gün Yakup Ekem'de yine bir tek hatta hususiyet var, bu taşkilatçılık.
Şu 20 yıl hiç kim bu tiyatrda 20 yıl direktör bo'lib ishlamagan. Yoqib akam 20 yıl şu tiyatrda direktör bo'lib ishladi. Bironta aktyorni burnini qonatmadi. Kechirimli inson. Allohim ham haligi nima deydi? Kechirimli insonni yaxshi ko'radi, deyshadi. Eng kerakligi xalqimiz yaxshi ko'radi va g'ururlanadi xalqimiz Yoqub Ahmedov bilan. Shuning uchun men endi ijodlari haqida yana aytayapman, gapirayotganim yo'q, buni ijodlarini xalqimiz juda yaxshi biladi. Endi o'sha xalqimizga hali noma'lum bo'lgan bir qirralarini aytishga men harakat qildim. Men Yoqub akaday mana shu katta san'atkor bilan birgalikda bir zamonda yashayotganimdan, bir sahnada ijod qilayotganimdan. Keyin yana bir narsani aytib o'tib ketay. Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarini rolini O'zbekistonda ijro etganlardan bittasi Yoqub Ahmedov. Birinchi. Shu yulduzli tullar spektaklida birinchi bo'lib Yoqub aka keksalik davrini ijro etgan, men o'sha o'rta yoshdagi davrini men ham birinchilardanman. Uni bolaligini mana bugungi kunda hozir iqtidorli san'atkorlardan Javohir Zokir ijro etgan. Shuning uchun bu bilan biz har doim g'ururlanamiz. Bizi otamiz bugungi kunda kim qoldi? Mana Yayir Abdullayev rahmatga ketdi. Yayir Abdullayeva, Tuti Yusupova aktrisamiz umrboqiy bo'lsin teatrga kela olmay qoldi. Bitta Rixsapam hozir teatrga keladi. Rixsi Ibrohimova. Hozir erkinlikdan bitta shu Yoqub akam bizga ota. Teatrga kirib kelganda teatrda nur kirib kelganga o'xshaydi-da. Ilohim umrboqiy bo'lsin Yoqub akamni. Sog'lik, salomatlik tilayman. Boqiy umrlar tilayman. Hali Yoqub akam bilan kinoda, teatrda yaxshi-yaxshi bir obrazlar yaratish niyatimiz bor. Shaxsan meni niyatim bor. Ilohim ana shunday kunlar, yorug' kunlar tezroq kelishini Yoqub akam oldida partnyor bo'lib bir qadrdon nima kuyovimi, yani o'g'limi o'ynash nasib u ro'za aylasin. Salomat bo'ling Yoqub aka. Umringiz boqiy bo'lsin. Tani joningiz sog' bo'lsin. Qolgan hamma narsaga erishdingiz. Tani sihatlik, xotirjamlik tilayman sizga. Men ta'zim qilaman. Buyuk inson men uchun Yoqub Ahmedov. O'ylaymanki, mana shu teatrda ishlagan har bir aktyor uchun shunaqa, har bir xizmatkor uchun ham farroshdan tortib xalq artistigacha hammaga yaxshilik qilgan inson bizdan boshqa hech narsa qolmaydi bu dunyoda. Yoqub akam mana shu narsani qoldirdilar. Shuning uchun ham 80 dan oshib bu odam martabalari ulug', bu odam aziz va mukarram bo'lib yuribdilar. Mana shuning uchun deb o'ylayman. Umrlari uzoq bo'lsin. Yoqub akamdan ko'p narsani o'rganganman, bundan keyin ham o'rganaman. Mana shu teatrga rahbarlik qilishda ham ko'p o'g'itlar menga juda yordam beryapti. Charchamang Yoqub aka, omon bo'ling. Allohim qancha umr bergan bo'lsa, hammasini beshikas o'tkazing. Biz shogirdlar sizni yoningizdamiz, sizni izingizdamiz. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Ustoz, omon bo'ling, sog' bo'ling. Yoqubjon aka, mana shu ko'rsatuvimizni nomi ham buyuk taqdirlar. Mana shu ko'rsatuvimizda o'tgan marhum ustozlar va hozirgi hayotdagi ustozlarimiz, shu hamma ijod ahlini shu yuksakka ko'targan ustoz san'atkorlar haqida yaratiladi bu ko'rsatuvimiz mazmuni va mana shu asosiy mohiyati o'sib kelayotgan yosh ijodkorlarga. Mana ustoz sizlarni hayotiy bosib o'tgan ijodlaring va qolaversa barcha mana shu buyuk darg'alarni hayoti va ijodini ko'rsatamiz. Shu ko'rsatuvga bir o'zingizni tilagingiz. Endi juda
balki maktab artist buyum deyim, men şu artistman deyman daima. Endi büyüklük başkalarga xos. Men doim men şu qanday bo'lmasin kamtarona yashashga. O'z xizmatimni halol, pok, vijdonan ado etishga harakat qilaman. Bu büyüklük xalq nazaridan qolmaslik. Xalq seni sevishi, ko'rishi, hurmat qilishi ana shu büyüklük sanaladi. Xudoga ming qatta shukr, shu nazardan qolmaslikka harakat qilamiz va yoshlarimizga aytamiz. O'g'illarim, qizlarim, sizlar büyük mamlakatdasan, ulug' mamlakatdasan. Şu mamlakatning san'atkorisan, şu mamlakat teatrining artistisan, qadamingni bilib qo'ygin. Xalq seni doimo kuzatadi. Doimo nazardasan. Yurish-turishingdan tortib, kiyinishingdan tortib, odamlar ichida qanday yurishsan, hammasi xalq nazardasan. Shuning uchun o'ta kamtaring bo'l. O'ta o'zingni yuqori qo'ymagin. Ana o'shanda sen xalqqa tanlasan, xalqning hurmatiga sazovor bo'lasan va tomoshabinlar sen ijro etgan rollarga ishonch hosil qilishadi deymiz. Rahmat ustoz. Salomat bo'ling. Ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingizdan kattadan katta rahmat. Ilohim Yoqub aka siz bosib o'tgan ijod yo'llarini biz shogirdlarga ham nasib qilsin. Mana shu mashaqqatlik san'at yo'lida topgan obro'ingizni ham mana shu sizni ko'rib turgan yangi ijodkorlarga sizni yo'lingizni bersin ustoz. Sog' bo'ling. Men sizga minnatdorman sizlar. Mana shunday mayli kim bo'lishimizdan qat'iy nazar. San'atkormi? Shunday suhbatlarni qilib uyushtirgani uchun sizlardan benihoya minnatdorman. Salomat bo'linglar, omon bo'linglar. Azizlar, bugun ko'rsatuvimiz sohibi SSR xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti, Qirg'iziston Respublikasi Akademiyasining faxriy akademigi, O'zbekiston teatr arboblari uyushmasining raisi, davlat mukofoti sohibi Yoqub Ahmedov bo'ldilar. Bir narsani ta'kidlab o'tay, Qirg'iziston teatrlar akademiyasi bor ekan. Shu yaqinda menga bir hujjat kelib qoldi, Qirg'iziston teatrlar akademiyasining akademigi. Bu ham bir yüksak inman bu O'zbek san'atiga bo'lgan bir e'tibor deb tushunamiz. Sağ olun, rahmat ustoz. Azizlar, ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha